Sırası başlandı paparazzi. Baquvvat oyla bo'ladi. Chempionlarcha. Akamdek, yaxshi do'stdek menga munosabat qilardi. Men hech qachon bir ortiqcha gap so'zi bo'lmagan. Men bilmayman nima uchun bunaqa mish-mishlar chiqqan. Juda ko'p farzandlarni tilaymiz. Juda farzandlarni yaxshi ko'radi, boy yosh bolalarni yaxshi ko'radi Bahodir. Chempionlar bo'lsin. Shu o'ziga o'xshab vatanimizga xizmat qiladigan farzandlar yetishsin. Xonimlar, janoblar, keldimiz bilan kuyovimizga guldiroz va davomli qarsaginlar marhamat. Iloyim baxtli bo'lsin. Hozir men bir narsani iltimos qilmoqchiman. Agar mumkin bo'lsa, menga ruxsat bersangiz. Dam yo'q, qayerga dam? Bu oldinda qiladigan ish bor. Oilani boqish kerak endi, boqish uchun ishlash kerak. Global TV. Assalomu alaykum aziz hamyurtlar, sizlarga arzon va ishonchli aviakassa xizmatlarimizni taklif qilamiz. Siz bizga kelmasdan onlayn ravishda bilet sotib olsangiz ham bo'ladi. Manzilimiz Moskva metro Begovaya 2-chi chiqish yo'lida joylashgan. Bilet narxlarini onlayn ravishda Telegram kanalimiz orqali muntazam kuzatib borsangiz bo'ladi. Batafsil ma'lumotlarni quyidagi raqamlarga murojaat qilish orqali bilib olishingiz mumkin. Xudoga shukr. Assalomu alaykum. Mana kelinimizga eng yaxshi niyatlarimizni izhor etmoqchimiz. Baxtli bo'ling. Hozir intervyu boshlandi. Avvalambor Bahodirga baxt tilayman. Eng katta g'alabasi bu karyerasi bo'yicha. Shuncha g'alabalari ko'p, lekin bu asosiy g'alaba. O'zini yarim juftligini topishda bu. Endi xudo xolasa baxt tilayman. Juda ko'p farzandlarni tilaymiz. Juda farzandlarni yaxshi ko'radi, yosh bolalarni yaxshi ko'radi Bahodir. Inshaalloh mana shu kelib beshik to'ylarga ham xizmat qilaylik. Har doim bularga baxt, ezgu tilaklarim barchasi Bahodir uchun. Bugun biz uchun, murabbiylar uchun juda ham quvonarli kun. Mana shogirdimiz Bahodir Jalolovni juda ham katta yo'lga qadam qo'yishi. Har doim Bahodir mana butun dunyoga borganimizda oxirgi ringga chiqib bayrog'imizni ko'tarardi. Mana shogirdlarimiz shu bolalarimiz ichida yana oxirgi to'chkani qo'yib mana uylanyapti. Shu fursatdan foydalanib men bularni tabriklayman. Baxtli, saodatli bo'lsin. Keyingi yillarda xudo xolasa yana chaqaloqlarning to'ylarini qilish Alloh nasib qilsin. Hammaga shularga o'xshagan yaxshi o'g'illar berishlarini Alloh nasib qilsin. Hammalarga rahmat. Xayr, bokschilarimiz uylangandan keyin faoliyatda biroz pasayish kuzatilyapti. Nima deb o'ylaysiz, Bahodir Jalolovda bu jarayon bo'ladimi yoki yo'q? Endi u hammasi Allohdan, chunki pasayish, bu ko'tarilish, bu turmush qurgandan emas. Chunki ko'p sportchilarimizning hammasini o'ziga bog'liq. Agar o'zini tartibini to'g'ri qo'yib, mashg'ulotlarni to'g'ri olib borib, to'g'ri trenirovka qilib, ustozlarni aytganini qilib, har doim o'quv yig'in mashg'ulotlarini davom ettirib tursa, u albatta hech qachon chempionlikni birovga bermaydi. Thank you.
yaptı. Bunu sportuda yaxşı natija berişiga yaxşı ta'sir qiladi. Boshqalarga ko'plarga yomon ta'sir qiladi deydi. Yaxshi dedi. Bunga ilohim Xudodan Allohdan so'raymiz, yaxshi ta'sir qilsin. Xudo xolasa endi hamma aqlli bola, iymonli bola o'ylaymanki, Xudo xolasa yaxshi niyat qilib shu qanday desam, baraka beradi-da, uylanganiga baraka beradi-ku Alloh. Ertadan keyin mashg'ulotdan qaytadi. Panedelnikdan deylik. Dam yo'q, qayerga dam? U oldinda qiladigan ish bor. Oilani boqish kerak endi. Boqish uchun ishlash kerak. Yagona qaltanim ham elga fido jon tanim quchib qaynab quchog'in ko'ziga surtib firavon qurilik qo'shig'im ko'ylab o'paman yurt bayrog'im yalla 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 taronaman allaman yalla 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 yurt ishqida yonaman yalla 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 taronaman allaman yalla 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 yurt ishqida yonaman
O'zbekiston fuqarolik hisob kelmoqda. Vaqtida davomida raqs kechishgan barcha qadrdon mehmonlarimizga o'z minnatdorchiligimizni izhor etamiz. Hurmatli xonimlar va janoblar, davramiz markaziga yana bir bora Sabon raqs ansambli tashkilotiga. Tabriklarimizni e'lon qilishdan oldin hurmat va ehtirom ila hurmatli kuyov to'ramizni jondan aziz Makka madinalari duogo'ylari aziz onajonlari Sabohatxon onajonimizni guldiroq qasigilar sadosi ostida davramiz markaziga taklif etamiz. Qarsagilar aziz do'stlar. Xonimlar va janoblar, demak kechamizni chiroyli tabriklar bilan davom ettirar ekanmiz. Barchangizdan imkon bo'lsa o'z joylaringizni egallab olishingizni iltimos qilamiz. Davra markaziga esa bizni chempionimiz, bizni bahodir yigitimiz, bugungi to'yimizning sababchisi kuyovimizni onajonlari Sabohatxon opamizga taklif etgan holda ularni yonlariga bugungi tadbirimizning faxrli mehmonlari O'zbekiston Respublikasi Bojxona qo'mitasi raisi o'rinbosari Choriyev Otabek Bobomurodovichni ham taklif etamiz. Marhamat, agarda qo'llaringiz taomlardan bo'sh bo'lsa, faxrli mehmonlarimizga chiroyli qarsaklarni taqdim etsangiz. Sabohatxon, biz sizni birinchi taklif etganimiz yo'q, sifatnamizga to'ylar muborak bo'lsin avvalambor. Chunki aynan sizga O'zbekiston Respublikasi Bojxona qo'mitasi rahbariyati nomidan maxsus tabriknoma yo'llangan. Ijozatingiz bilan hozir mehmonlarimiz guvohligida buni o'qib eshittirsam. Assalomu alaykum, hurmatli O'zbekiston faxri bo'lgan Bahodirjonning aziz volidai muhtaramalari Sabohat opa. Bojxona qo'mitasi rahbariyati va shaxsiy tarkibi nomidan sizni O'zbekiston iftixori, chempion sportchi Bahodir Isomiddin o'g'lining nikoh to'yi munosabati bilan chin qalbdan muborakbod etamiz. Bahodir deganda millionlab yoshlarimiz o'zlari uchun ibrat va namuna deb biladigan sevimli bokschisi. Mohir atlet ko'z oldimizda gavdalanadi. Undagi kuchli qat'iyat hamda yengilmas iroda bugungi o'zbek yigitlarining o'ziga xos ramzi va timsoli desak yanglishmaymiz. Ishonamizki, sportda bo'lgani kabi Bahodir oilaviy hayotda ham yoshlarimizga o'rnak bo'la oladi. Bugun poydevor qo'yilayotgan yangi oila jamiyatimizning mustahkam ustunlaridan biriga, yangi O'zbekistonning eng namunali oilasiga aylanadi. Bunday shodiyona kunlarda xalqimiz yoshlar qo'shgani bilan qo'sha qarsin. Serfarzand va serdavlat bo'lsin deb tilak bildirishadi. Mazkur tilaklarga qo'shimcha ravishda ikkala yoshga baxtu saodat, mustahkam sog'lik, birgalikdagi uzoq va mazmunli hayot tilaymiz. Fursatdan foydalanib xalqimizga munosib farzand va sportchini tarbiyalab, voyaga yetkazgan barchaga, xususan o'zbek onalarining namunasiga aylangan qadrli Sabohat opamizga chuqur hurmatimizni va ezgu tilaklarimizni izhor etamiz. Samimiy hurmat bilan Bojxona qo'mitasi jamoasi nomidan general-mayor Akmal Xo'ja Mavlonov. Assalomu alaykum, hurmatli mehmonlar, Bahodirjon xo'jonlar. Avvalambor sizni tabriklayman. Mana farzandingizni bugungi eng baxtli kunlardan biri. Ikki yosh baxtli bo'lsin, yurtimiz tinch bo'lsin. Shunaqa polvonlarimiz ko'payib, Bahodirjonni o'z qulog'iga o'zim dil so'zlarimni aytdim, shuni qisqaroq qilamiz. Juda mehmonlarimiz ko'p. Yanaki shu kunlarda kelib, bizga xudo xohlasa, Bahodirjonni o'g'illik bo'ladi, boshqa mashinalarimiz soni ko'paysin. Tabriklayman, ikki yosh baxtli bo'lsin. Xudo xohlasa, farzandlar, nevaralarimiz general bo'lsin. Sog' bo'ling, rahmat. Rahmat, tilab aytganingiz kelsin deb qolamiz. Hozir mana
generalimizning tabriklarini Akmal Xo'ja Yusupovichga tabriklarni o'qib berdik. Shu bilan birga aytdi Akmal Xo'ja Yusupovich, bojxona xizmati generalimiz Bahodirjonni O'zbekiston Respublikasi bojxona qo'mitasining 30 yillik ko'krak nishoni bilan tabrikladi. Bahodirjon bormizmiz, ko'krak nishonni haq qo'yamiz. Katta rahmat. Qarsagilar aziz do'stlar. Chiroyli tabriklar, go'zal izhorlar va albatta sovg'alar uchun faxrlining oldimizga minnatdorlik izhor etamiz. Aziz mehmonlar, sizlarga sadoqat e'tibor uchun rahmat. Biz esa o'zlar shodiyonimizni yana sadaqatkorlarning chiqishlari bilan davom ettirsak. Hurmat va ehtiromli aziz do'stlar, aynan mana shu lavzalardan oqshomimizning yulduzli masalari davom ettiradi. Sizlar uchun xalqimiz ardoq ijodkor o'zbekiston sanatining yorqin vakili Zohir Shoh Jo'rayev kuyini qarshi oling. Avvalambor assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xo'jayev qani? Xo'jayev. Salomat Xo'jayev qani? Yo'q. Ayna siz bo'ldi. Bo'ldi.
chempionlar bo'lsin. Shu o'ziga o'xshab vatanimizga xizmat qiladigan farzandlar yetishsin. Qanchaliklarda kelin? Yonida yurdingiz? Endi men bilganim 2-3 yil, endi o'zi bilmadim qancha. Ha, sportchiga nima deb o'ylaysiz? Uylanishda qanaqadir salbiy ta'sir qiladimi? Yo'q, ta'sir qilmaydi deb o'ylayman. Ben spor deb o'zingizni ichki shaxsiy narsalaringizdan ham ketish shart emas, lekin har doim juda ham ko'p sportchilar ko'rganmiz. Oilasi bilan ham mana davom etyapti. Masalan so'raydi, Bahodir o'zi uylanadimi deydi-da. Endi men ha uylanadi, xudo xolasi o'ziga tengini, o'ziga mos keladigan topish kerak deb aytamiz. Endi biz ham shuni tezroq bo'lsin deb harakat qilib o'zimiz ham izlanardik. Allohga shukr, mana shu kunga yetib keldik. Shunaqa bir baxtli kun, xayrli kun. Do'stimiz uylanyapti. Barchamiz bokschilar oilasi xursand. Mana shu bahona deydi, hamma bir-birini ko'rib, nima deydi, didoshirin bo'lib shunaqa fayzli to'yda o'tiribmiz endi. Shunaqa xursandchilikda ko'p bo'lursa. Ana bokschilar bir-birini O'zbekiston kelishini reja qilib to'y qilish rostmi? Albatta, chunki har bitta to'y tomoshada yaxshi kunda yaxshi insonlar shu kollektiv birga bo'lishini xohlaydi. O'shanga moslab iloji boricha harakat qilamiz, lekin baribir bizda kutilmagan nimalar, janglar bo'lib qoladi. Shunga nima deydi, iloji boricha harakat qilamiz. Bu safar ham Murodjon Ahmadaliyev kutgani rostmi? Albatta, Murodjon Ahmadaliyev, mana o'zim ham mana dekabrda bo'lishi kerak degan nimalar bo'layotgandi, oxiriga yoki yanvarga o'tadigan. Lekin endi nima deydi, bekor qilmadim, lekin baribir shu narsaga to'g'ri kelib qoldi. Xursandmiz, ket o'rtog'imiz to'yda. Shunday zabardast xalqimizni ardog'ini, iymonini saqlovchi insonlar dunyoga kelgan ekan, hali bizni xalqimiz uzoq yillar yashaydi. Men Bahodir Jalolov haqida hozir film olinyapti. Mana bu yerda o'ynayapman, hozir borib ko'rishib keldik. Bahodir bugungi kunda legenda bo'lib qoldi. Hamma o'zini farzandini shu Bahodirjonga o'xshasin deb niyat qilyapti. Iymoni butunlikda haqqa siroz. Iymoni butunlikda qolaversa, haqni ardog'ida yurishda, muruvvat qo'llarini cho'zishda endi Bahodirni ko'pdan beri juda yaxshi bilaman. O'sha chempion bo'lmasdan avval Surxondaryoda bir necha marotaba uchrashganman. Ben bugün ko'rib, ben faillar qoldim. Mani avlodim, mani zurriyotim hali ko'p yashaydi. Omon bo'linglar. Assalomu alaykum. Bitta to'yga jinolgan qavm. O'zbekistonda ulkan to'y bo'lyapti. O'zbekistonning baxti deb aytsam qatilaskin. Qancha odamning, qancha yildan ananing niyeti, tilegi orındaldı. Olimpiadanın çempiyonu, əleminin iki türkün çempiyonu olu, her günün bağına gelebilmeydi. Sosyalistin Özbekistan'ın batırı deyip aydınlığa hemden bulup, Doy Halası bundan da ilkten örne versin. Birinci kezekte Bahodirni dünyaya gelen anamızda tutan bilir. Osul gün toymen özünün maksatı arman orunda Allah'tan şahat edip öyleydi. Bunun altında ülkeye cengizlerine yetip anamız kuansa bugün bana
kelin tüsürüp kuanıvadık. Kuanıştına ortak biz. Arnayı mını Kazakstan'dan әлем чемпиондары, мына федерацияның мүшесі мақсат әнімізге батыр, арнайы бүкіл Қазақстанның тілегін алып келіп отырмыз. Құдай қаласа, алла расуын көп болсын. Енді бұл жеңіске жайдан жай келген жоқ, мына толқын әніміз. Одан қалса федерация бар, спорт комитет бар, елдің президенті бар Өзбекстанның. Осы боксқа қаншама үлес қосып отқан. Алла қаласа тек қана биіктен көріңіздер, той той қаласын. Ассалаумағалейкум, Өзбекстан халқы. Арнайы осы үлкен мерейтойға келіп отырмын. Бахадыр бауырым, өзіңді мынау шаңырақ тіккеніне құттықтап, арнайы құдай қаласа өздеріңе, отбасыларыңа амандық, дендеріңе саулық. Құдай қаласа өзбек халқының азаматтарының санын көбейте беріңдер. Кішкене батырларымыз, қарындас қыздарымыз көбейе берсін. Өздерінің көздерінің қуаныштары, жүректерінің тыныштығы болсын. Бүкіл өзбек халқына құдай қаласа асық ашқан тілейміз. Құдай қаласа келесі олимпиадада Парижда двухкратный олимпийский чемпион, иншаллах. Аумин. Ассаламу алейкум, қадірлі қауым. Бағады бауырым, той құтты болсын, бақыт бол. Құдай қаласа Қазақстан, Өзбекстан достығымыз. Бақшылықтардың достығы ажырамасын. Бәріміз біргеміз. Осыдан тойға жете берейік бәріміз. Шымкент бауырларым, қалмасын, Асам айлы. Асам әжепке. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين 18 من عالم ديارات كن الله كحمد سرالار بسن ناس بسا فهذا زمان كوشا بارا زمان ناس بسا باس بسا هذا تبل ولو كن كوب بسن هذا ناس بات بس أخرى كلا جد شبه ناس كوشا لك بيش تدار بسن هم نامزنا مناشن داي الله تعالى تويلر يتكاسن ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة باقنا عذاب النار رحمة الله أمان جهان شفيان أوزبكستان بايرام قنجة قتلت بو يغتنا قبول مار السلام عليكم ورحمة الله وبركاته برافو گلدراس خستگیلر تشکر مزیز خوری کماز پای تخت مز عزیز میخمان لاره مخمان صورت که چشش ایلکانیت سلده بار خب برنامان التماس خلگیم بوله دیک Tomas Kyo va kelinni bir necha soniyaga tanovsiz e'lon qilamiz. Suratlarni keyinroq tushsak nomus. Chin yurakdan baxt tilayman. Hozir men bir narsani iltimos qilmoqchiman. Agar mumkin bo'lsa, menga ruxsat bersanglar. Bilaman, bugun ko'p tabriklashgan. Men shaxsan o'zim nomimdan, oilam nomidan onangizni tabriklasam. Bitta qarsak bo'lsin. Bilaman, ko'p tabriklashgan. Qani. Bojalar guruhi davom etamiz. Alaykum assalom, alaykum xush kelibsiz, kelaman yo'lga baxt, sodat, uzoq umr, salovat bektiraymiz. Keyingi yil beshik to'ylarida ham xizmat qilish hammamizga nasib bo'lsin. Bog'dir aka to'ylar ko'ringizsin. Marhamat, hamma narsa
damda yüksek ihtirom, chuqur hurmat ila ona juvallarimizni e'tirof etmoqchimiz. Shuning uchun Sabohatxon xojani qudangiz bilan, Elfarxon opamiz bilan davramizga tashrif buyurishingizni istaymiz. Chunki siz uchun hozirlab qo'ygan maxsus musiqiy tuhfa bor. Ushbu tuhfani barcha mehmonlar guvohligida qabul qilgaysiz va albatta ushbu taronani farzandlaringizdan bugungi oqshomda sizga minnatdorchilik bir belgisi sifatida qabul qilgaysiz. Aziz mehmonlar, biz esa yana bir marotaba eslatmoqchimiz. Hurmatli blogerlar, o'z joylaringizni egallab olsangiz yaxshi bo'lar edi. Bugun davramizda professional tasvirga olish jamoasi Gold Vision Group ishlayapti. Barchasini ular muhrlashyapti professional kameralarga. Va bugungi to'ydan yozib olingan barcha kadrlar nasib bo'lsa keyinchalik sizlarga taqdim etiladi. Hozir hammadan iltimos qilamiz azizlar. Keling, to'yimiz chiroyli davom etyapti. Xuddi shu tarzda bugun o'tsin, hammani xotirasida chiroyli, tartibli to'y sifatida esda qolsin. Biz sizlardan iltimos qilamiz. O'z joylaringizni egallab olsangiz va davra markaziga ikki baxtli onajonimizni bugundan boshlab farzandlari tufayli bir-birlariga quda bo'layotgan Sabohatxon opamizni va Nilufarxon opamizni taklif etamiz. Marhamat. Nilufarxon hamda Sabohatxon onajonimiz, agar biz yetishayotgan bo'lsangiz, davramiz markazi sizlarga muntazirdir. Avvalambor assalomu alaykum. Farzand to'yi muborak bo'lsin. Biringizga o'g'il, biringizga qiz muborak bo'lsin. Aziz yoshlar, hamisha sizlarning xizmatingizda bo'lishda hech qachon charchashmasin. Sizlar esa mana shunday go'zal baxtiyor lahzalarda dil izhorlaringizni va eng muhimi duolaringizni taqdim etishda hech qachon charchamanglar. Ana endi sizlar uchun maxsus sovg'a bor. Xalqimiz ardoqli ijodkor Malika Ravshanova kuylaydi. Qarshi oling. Assalomu alaykum, to'ylar muborak bo'lsin. Onajonlarimiz uchun chiroyli qarsagilarni ayamaysizlar. Sabohatxon onajon, qizlaringiz qatori yana bir farzand sizga muborak bo'lsin. Duolaringiz ijobat bo'lgan go'zal kunda biz qirolichalarimizni madh etamiz. Baxtli bo'linglar.